Yoshlar nuqtai nazarida hayot bu cheksiz uzoq kelajak demak. Keksalik nuqtai nazaridan esa o'ta qisqa o'tmishdir. Assalomu alaykum. Efirda General English ko'rsatuvi. Hello dear students, I'm really happy to see you here again and I see new faces. Let's begin our lesson. Today's our topic is about demonstrative pronouns. Bugungi ko'rsatuvimiz, ya'ni darsimiz ko'rsatish olmoshlari haqida bo'ladi. These and that. Okay? So, endi ko'rsatuvimizni, darsimizni boshlaymiz. Today's our lesson is about demonstrative pronouns. Ko'rsatish olmoshlari haqida bugungi darsimiz bo'ladi. Ya'ni bu these and that. Xo'p. Marhamat. These and that. Ko'rsatish olmoshlari haqida bo'ladi bugungi darsimiz. Endi esa to'g'ridan-to'g'ri darsni boshlaymiz. Okay, today I have a big bag and I brought with myself a laptop. This is a laptop, not a notebook. This is a laptop. This is a book. This is what? This is a book. This is a book. Thank you. This is my diary. This is a diary. Yani kundalik. Okay. The next is, this is a ball. This is a ball. This is a sticky tape. Sticky tape. Sticky degani yopishqoq, tape degani tasma. Sticky tape. This is a marker. What is this? This is a marker, okay. And the last one is, this is a pen. And this is a memory stick. Memory stick. Yani, xotira kartasi. Memory stick. Thank you. So, hop. Endi hozirgi shartimiz shunday iboratki, hozirgina men sumkamdan olib yana qaytarib solib qo'ygan buyumlarim, ya'ni bugun o'zim bilan olib kelgan buyumlarning nomini agar eslab qolgan bo'lsangiz, o'shalarni birma-bir aytishingiz kerak bo'ladi. Okay, what did I have today? Marhamat. A book. A book. A laptop. A laptop. A laptop. A ball. A ball, yes, of course. A stick. A memory stick. A memory stick, thank you. What else? Day book. Day book. Bu Amerika ingliz tilida day book deyiladi. Kundalik, demoqchisiz. Diary. Diary. So, what else? A pen. A pen, it was. Okay. So, what else? Please. This is a marker. Marker, okay. I had a marker. Notebook. Notebook. This is a notebook, please. This is a notebook. Mana bu daftar. Notebook degani daftar. But, laptop. The computer is? Laptop. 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 What? A ball. It was. Yeah. Scotch bonnet. Scotch. Scotch nima deyiladi? Scotch. Inglesela? Stick tape. Sticky? Sticky tape. Sticky tape. Sticky degani yopishqoq. Tape esa? Tasma. Tasma degan ma'noni bildiradi. Okay, great. So, laptop. This is a laptop. Today, this computer will help us to help the lesson. So my diary, book, it's a dictionary, a ball, sticky tape. I see today the new faces and I want to know their names, okay? So for example, this person. Please, catch it. Okay, what is your name? İsminiz nima? What is your name? My name is Mardonbek. What is your name? My name is Dilmurat. Dilmurat, great, nice to meet you, Dilmurat. And please, what is your name, sir? My name is Bahram. Bahram. Nice to meet you, Bahram. Dilmurat, Bahram. And what's your name? My name is Adiljon. Adiljon. Nice to meet you, Adiljon. And the last person, what is your name? My name is Farooq. What's your job, Farooq? I'm a singer. You are a singer. Yes. Thank you. And what's your job? I am an actor. Okay, thank you. And what's your job, sir? I am an actor. I'm an actor. Okay, the last person is... Okay, what's your job? I am a singer. You are a singer. Thank you. Thank you. Thank you very much.
So, bugungi ko'rsatuvimiz yuqorida ta'kidlaganimizdek, ko'rsatish olmoshlari, ya'ni demonstrative pronouns, these and that haqida edi. Ana endi aynan shu mavzularga oid bir nechta hozir atrofimizdagi buyumlarni ko'rsatgan holda bitta, ikkita gap tuzishga harakat qilamiz. Misol uchun, this is a laptop. This is a laptop. What is this? This is a laptop. Marhamat, siz ayting. What is this? This is a laptop. This is a laptop. Thank you. This is a pen. This is a pen. What is this? This is a pen. Great. So, this is a ball. This is a ball. What is this? This is a ball. This is a ball. Okay. This is a microphone. What is this? This is a microphone. Thank you. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, hozir har bitta aytgan, ko'rsatgan buyumlarimiz menga yaqin edi. Ya'ni this is. Agar qo'lingizda bo'lsa, agar predmet qo'lingizda bo'lsa, buyum qo'lingizda bo'lsa, yoki qo'l cho'zish masofasida bo'lsa, qo'lingiz yetsa, unda o'zbek tilida biz nima deymiz? Bu. Bu. To'g'rimi? Mm-hmm. Lekin uzoqroq masofadagi narsalarga nisbatan esa ana u. Ana u. Ana u degan ko'rsatish olmoshini ishlatamiz hattoki o'zbek tilida. Xuddi shunday ingliz tilida ham masofalar rol o'ynaydi. Ya'ni qo'limiz yetadigan masofa bo'lsa yoki qo'limizdagi buyum bo'lsa, demak bu these. These bu degan ma'noni bildiradi. Ana endi sizlarga bitta savol. Hammani e'tiborini orqa kadrga qarataman. What is that? That is a door. Rahmat. That is a door. Ya'ni this is emas. Bu menga nisbatan uzoq edi. Savolda ham what is that? Javobda ham that is a door. What is that? That is a blackboard. That's a blackboard. Agar shu marker bilan ishlanadigan zamonaviy o'quv doska bo'lgandachi, unda ham blackboard deyilmidik? Whiteboard. Whiteboard. Thank you. Ya'ni o'quv doska bo'lardi. Ya'ni board degani o'zi taxta degan ma'noni bildiradi. Blackboard, and biz holda greenboard, lekin unaqa so'z yo'q. Unaqa so'z yo'q. That is a blackboard and the white one is whiteboard. Thank you. What is that? That is a table. Table. Yana kim buni table deb o'ylaydi? Yo'q, table. Chair? Chair? Is it chair? No. No, it's not. Yana kimning fikri bor shu table'iga? Qo'shilaman fikringizga. Table, stol demoqchisiz, to'g'rimi? Lekin stol ikki xil bo'ladi. Ovqatlanish uchun mo'ljallangan va ish stoli yoki o'quv qurollari qo'yib, bu yerda o'qish uchun mo'ljallangan, ya'ni ovqatlanish uchun mo'ljallanmagan stollar bo'ladi, to'g'rimi? Demak, ovqatlanish uchun mo'ljallangan agar stol bo'lsa, u holda a table. Lekin ish stoli bo'lsa yoki parta bo'lsa, sinf xonalaridagi, unda a desk. A desk. That is a desk. That is a desk. This is memory. Xotira. Memory stick. Stick degani tiqmoq degan ma'noni bildiradi. Memory esa xotira. Ya'ni tiqilgan holatda o'rnatiluvchi xotira. Qo'shimcha xotira. Okay. Xo'p, ana endi biz sizlar bilan mavzuyimizga oid bir multfilm ko'ramiz. Aynan ingliz tilida bo'ladi. Xavotirga o'rin yo'q. Juda ham sodda va biz biladigan so'zlardan foydalanilgan holda aynan mavzuimizga oid bir multfilmni ko'ramiz. Jenny. Hello, Jenny. Hello, Coco. What's this? It's a plate.
What's this? It's a bowl. This is a knife. This is a fork. Goku, look, a shark. What's this? It's water. Go-go, Jenny. Hello, Go-go. How are you? I'm fine, thanks, Pod. What's this? It's a bowl. What's this? It's a bowl. What's this? It's a plate. Knife, knife. This is a knife. What's this? It's a knife. Fork, fork. This is a fork. What's this? It's a fork. Plate, plate. This is a plate. What's this? It's a plate. This is a plate. This is a knife. This is a fork. Hozir ko'rgan multfilmimizda ikkita holatga e'tibor berishdi. Ko'rayotgan jarayonda so'zlarni talaffuz qilishga harakat qildinglar. Bu juda quvonarli hol, menga yoqdi. Lekin knife. Yashin. Knife, to'g'rimi? Knife. Qanaqa talaffuz qilsangiz shu? Knife deyishdi. Ana endi sizlarga bitta qonunni aytib o'tib ketaman, ya'ni ingliz tilida o'qish qonunida. Qarang. Agar so'z k dan boshlansa, k dan va undan keyingi harf n bo'lsa, unda so'z boshidagi K harfi o'qilmaydi. Knife. Birinchi oldingi darslarimiz aytib o'tgandi, ingliz tilining oxiridagi i tovushi ham talaffuz etilmaydi deb. Ana o'shanda knife qoladi. Ayku, bu to'g'rimi? Knife qoladi. Ana endi xuddi shunga o'xshagan holatlar. No. Bilmoq. No. Kno emas. No. Yoki K dan boshlangan keyingisi n bo'lsa, K talaffuz qilinmaydi so'z boshidagi. Ni bo'ladi. On the knee deydi teatrda. Tiz cho'k. Hop. Demak, bunisi tushunarli bo'ldi. Ana endi ikkinchi e'tibor berishimiz kerak bo'lgan holat. What's this? It's a plate. What's this? It's a fork. Deb hammasini to'g'ri chiroyli qilib talaffuz qilishdi-yu. Lekin bir joyda multqahramonimiz yerdagi, ya'ni poldagi suvni ko'rib, what's this deganda it's water deb ketdi. It's water dedi. Va tamom. Lekin mana bu yerga A qo'yilmadi. Endi savol. Bu multfilm ijodkorlarining xatosimi yoki bu to'g'ri masalada? Water ko'pligiga keladi-ku ma'nosi. Bitta suv bo'lmaydi-da. Suv yasha bo'lmaydi-ku. Suv sana bo'lmaydi. Suvni sana bo'lmaydi, suv bitta bo'lmaydi. Water har doim ko'pligida keladi. Ya'ni ingliz tilida, o'zbek tilida ham bor, sanaladigan va sanalmaydigan otlar bor. Ya'ni misol uchun guruchni sanab bo'lmaydi. Uni biz miqdorlarda sanaymiz. 1 kilo, 2 kilo, shunga qil. Xuddi shunga o'xshab, suv ham yoki idishlarda yoki litrlarda sanasa bo'ladi. 1 stakan suv bo'lganda edi, unda sanasa bo'lardi. It is a glass of water bo'lganda 1 stakan suv, ya'ni 1 bu idishga nisbatan kelardi, lekin suvga nisbatan sanalmagan ot bo'lgani uchun ham mana bu kelmaydi. Bu nafaqat sizlar uchun, balki bizni teletomoshabinlarimiz uchun ham mana shu ma'lumot, ya'ni bu yerda xato yo'q, faqatgina
water su so'zi sanalmaydi. Tushunarli bo'ldi? Ana endi ko'rsatish olmoshlariga e'tibor beramiz. Bizda bugungi mavzuimizga ko'ra, misol uchun this tarjimasi nima bo'ladi? Siz aytasiz. This bu. Bu. Ana endi agar biz ko'rsatmoqchi bo'lsak, nimanidir? Bu ham, this ham, that ham faqat birlik otlariga nisbatan bu. Agar predmetimiz ikkita yoki undan ko'p bo'lsa, bular. O'zbek tilida ham lar qo'shimchasi, demak, ko'plik shaklida ham bu so'zlar o'zgaradi. O'shaning uchun faqat birlik otlariga e'tiborimizni qaratamiz. Bu, this. Ana endi agar biz jumla tuzmoqchi bo'lsak, to be fe'li bilan birgalikda this is a. To'g'rimi? This is a. Masalan, ruchka qanaqa? Bu ruchka. This is a pen. This is a pen. To'g'rimi? Ana endi ruchkani menga beringlar. Rahmat. This is a pen dedingiz, a? Ana endi e'tibor bering savolimga. Sir, my question is, what is this? That is a pen. This is a pen. That is. Sizning fikringiz this is, to'g'rimi? Yeah, that is. That is a pen, bu sizning fikringiz. Ana endi e'tibor bering. It is a pen desam bo'ladi. Bu narsaga yana qaytib kelamiz hali tushuntirish davomida. Mana e'tibor beringlar. Menga nisbatan ruchka yaqin bo'lgani uchun ham bu nima deb savol berdim. Lekin ruchkaga nisbatan javob beruvchi inson uzoq bo'lgani uchun ana u ruchka bo'ladi. Ana endi demak kelib chiqadiki siz uchun ham bu what is this? That is a pen. Rahmat. Demak, yaqinroq narsalarga nisbatan this bo'lsa, u holda uzoqroqlarga nisbatan esa ana u. That is a. Misol uchun sizlarga eng uzoq bo'lgani blackboard. That is a black board. Bugungi darsimiz ko'rsatish olmoshlariga va ularning masofalariga aloqador bo'lgani uchun ham, demak, biz bugungi o'rtadigan yana ikkita yangi so'zimiz bor. Bu here va there. Here degani bu yerda. Bu yerda, to'ppa to'g'ri. Ya'ni here bu yerdagina emas. Bu yerda, shu yerda, mana bu yerda, shu yerga, bu yerga hammasi, ha? Here. Misol uchun aytishadi, come here. Bu yerga kel, ha. It's here. U bu yerda. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz hamda, hamga, ya'ni kelishiklarga nisbatan tuslanganda ga, da'dan qo'shimchalari bo'ladi. Here demak bu yerda, ha, shu yerda. There-chi? O'z-o'zidan kelib chiqadiki, u yerda. Demak, bizda that. Qani zat? Zat u yerdagi narsalarga tegishli. This esa bu yerdagi narsalarga, ya'ni here-ga tegishli. To'g'rimi? Here, there. What's that there? Ana u yerdagi nima? What's that there? Ana u yerdagi nima? Ko'rganmisiz shunaqa sahna ko'rinishi bo'lgan, men inglizchasini bilaman deydi bir inson. Keyin bu yoqqa kel, qanaqa bo'ladi desa, come here deydi. Ana u yoqqa bor, qanaqa bo'ladi desa, bu yoqqa bor bo'ladi. Come here deb yana chaqiradi. Ya'ni xuddi shu holatda aslida come here, go there bo'lish kerak edi. U yerga bor, go bormoq, there u yerga degani. Come here bu yerga kel, go there u yerga bor. Tushuntira oldimi? Demak, bugun bizda ikkita yangi so'z, bu this, that, bu va ana u, here and there. Shu yerda va u yerda yoki u yerga. Kelishdik-a? Ana endi sizni savolingizga to'g'ridan-to'g'ri qaytadigan bo'lsak, nimaga endi what is this degan savolga, misol uchun it's a chalk. Misol uchun mana bor. Ingliz tilida chalk bo'ladi. It's a chalk. Yeah? Bu bor, chalk. Ana endi savol, what is this? This is a chalk. Bitta-ku, to'g'rimi? Biz birlikka nisbatan eh degani bir degan ma'noni bildiradi. Ana endi what's this? This is a chalk, to'g'rimi? Xo'p, ana endi savol tug'iladi. Nega shuni what is this deganda it's a chalk desa bo'lmaydimi? Javob berayotganda kim qanaqa fikrda? Nima deb o'ylaysiz? This is a chalk, tushundim. That is a chalk desa ham bo'ladi. Lekin it's a chalk desa bo'ladimi? Bo'ladi, chunki jonsiz-ku predmetga nisbatan. Jonsiz predmetlarga va hayvonlarga nisbatan it is ni ishlatamiz deb o'tgan darslarimizda kelishgandik. What is this? This is a chalk. Savolni yozamiz. Avvalambor, what is this?
This is a chalk. This is a chalk. Mana qaranglar. What is this? Bu nima dedik, to'g'rimi? Ana endi bu board deb javob berdik, ya? This is a chalk. Ana endi savol shunday bo'ldiki, mana bulardan savol shunday bo'ldiki, it is a chalk desam bo'lmaydimi degan savol bo'ldi. Buni ham ma'nosi bu degani. To'g'rimi? Yoki u, yoki bu degan ma'noni beradi. Ana endi savol tug'iladi. Bu javob bilan bu javob orasida farq bormi? Kimda qanaqa fikr bor shu borasida? Marhamat, sizda fikr. This is a chalk. It is a chalk. Ikkalasining o'rtasida farq bormi? What's this deb berilgan savolga javob beradigan bo'lsak. Birinchi this is da ko'rsatib javob berilsa kerak. Xo'p. It's da biror bir joyda turgan bo'lsa ham javob berilsa kerak. Masalan, buni qo'limda ushlab turib ko'rsatib javob bersam, this is a pen. Agar bu yerda turib javob bersam, it's a pen bo'lsa kerak. Yana kimda qanaqa fikrlar bor? Rahmat javobingiz uchun. Sizda marhamat. Fikrlarga qo'shilaman. Eng zo'r usul bu fikrlar. Yuqorida aytilgan fikrlarni hammasiga qo'shilgan holda. It is a chalk. Ha, farq this bilan itda, lekin ikkalasini ishlatganimizda ikki javob variantida farqi bor. Bular to'g'ri aytdilar. Chiroyli shahar berdingiz degan umiddaman. Qarang. Germaniya shahar emas-ku. Venetsiyaga roziman. Xo'p. Ana endi e'tibor beringlar. This is a chalk bilan it's a chalkning farqi bor, lekin o'ta kichik farq bor. Ya'ni it's a chalk deb javob bersak ham bo'ladi. Bu ma'noda bu gapning ma'nosida ko'rsatish hissiyati yo'q. Ya'ni aytganingizdek, qo'limda bo'lsa ham it's a chalk yoki bu yerda bo'lsa ham it's a chalk, javob bir xil. Lekin this is a chalk da aynan ko'rsatish ma'nosi bor. Ya'ni ko'rsatish xislati bor. Masalan, what's that deganda it's my phone deb javob bersa ham bo'ladi. Bu nima desa, mana o'zbek tilida ham deymiz, bu nima desa, bu yoki mana bu. Bu mening telefonim deb aytmaymiz, to'g'rimi? Nima deymiz? Telefonim. Mani telefonim. Telefonim degan ma'noda bu. Telefonim. Oddiyroq qilib aytganda. Ha, bu qisqartirilgan holatida, ya'ni nima desa bo'ladi? Bitta gapni ikki marta qaytarib o'tirish shart emas-ku. Bu nima deganda siz ham, suhbatdoshingiz ham nima haqida gap ketayotganini biladi. Ana u nima? Ya'ni that'ga nisbatan ana u nima? Ana endi javobimiz ham xuddi shunaqasiga. It's a car. Misol uchun uzoqroqda bir mashina turgan bo'lsa deb tasavvur qilsak, that is a car. Ana endi hurmatli ishtirokchilar, hamma cho'ntagida nima bo'lsa, shuni stolning ustiga qo'yishingizni iltimos qilaman. Demak, qo'yib oldik. Ana endi shunday qilinglarki, stolning ustidagi buyumlardan yarimi stolning sizga yaqin qismida joylashgan bo'lsin. Qolgan yarimi esa sizdan uzoqroqda bo'lsin. Hamma tayyormi? What is this? This is iPhone. Thank you. Kengisi. What is this? Pill. That is a pill. What is this? This is ID card. ID card. This is an ID card. Ana endi o'yinimizni boshlaymiz. Hozir qizishib olgan bo'lsak, nima qilish kerakligini tushungan bo'lsak, o'yinimiz shundan iborat. Mashhur koptogimiz bir ishtirokchini men tanlagan holda uloqtiraman. U inson ushlab olgandan keyin kimga savol bermoqchi bo'lgan odamini o'z xohishi bilan topib, ixtiyoriy insonni topib, o'sha insonga koptokni uloqtiradi. Ikkinchi inson koptokni ushlab olgandan keyin birinchi uloqtirgan inson savol beradi, o'zini predmetini ko'rsatgan holda. What is this? Agar sizga uzoq bo'lsa qo'lingiz yetmasa, that is bilan javob berasiz. Xuddi shunday holat bilan 3 ta 4 ta ishtirokchilar orqali o'yinni davom ettirib, keyin esa yana darsimizni davom ettiramiz. Shartimiz shunaqaligi, boshladik. I would like to throw to the person who is sleeping now. I want to throw this ball who is sleeping now. So, please miss. So, choose someone. Okay. Oh. I'm sorry. What is that? This one? Yeah. Yeah. What is that? This is a lipstick. This is yoki it is a lipstick. Thank you. Ana endi siz kimga savol bermoqchisiz? O'sha ishtirokchiga. What is that? This is a pen. This is a pen. Thank you. So, choose someone who is far from you. O'zingizdan uzoqroq bo'lgan insonni tanlashga harakat qiling. Marhamat. Ixtiyoriy bir ishtirokchini. Mufira.
What is this? Confira, marhaban. That is notebook. Yana xato. A notebook. Mana shu narsani esdan chiqarmanglar. Bu juda ham eng oson va juda ham qo'pol xatolardan biri hisoblanadi aslida. Lekin ko'pchilik xato qiladi shu joyida. Ana endi darsimizning eng qiziq va an'anaviy qismiga o'tamiz. Ya'ni bu Hotchair yangi kelgan ishtirokchilarimiz uchun bu ozgina yangilik bo'lishi mumkin, lekin bizning doimiy ishtirokchilarimiz uchun esa bu eng qiziq darsning qismlaridan biri hisoblanadi. Hozir kimningdir stolini ostiga qizil doira shaklidagi qog'oz yopishtirilgan. Ana o'sha qog'ozni topishimiz kerak bo'ladi. Marhamat, qarang. Stolni kimning ostida, kimning partasini ostida aynan o'sha qizil Shumi? Ha, shu. Limonni yeyman. Ya'ni siz Hotchair egasisiz bugungi darsimizda. Hotchair degani bu issiq stul. Issiq stul, rahmat. Ya'ni issiq stulda o'tirib, hozir sizga ketma-ket qisqa blitz savollar beriladi. Bu ingliz tiliga oid yoki oid emas bo'lishi mumkin. Siz o'sha savollarga javob berasiz. Agar noto'g'ri javob bersangiz, u holda sizni biz limon bilan siylayajakmiz. Are you ready? Boshladik. So'zni tarjima qiling. Blue. Ko'k. Ko'zi ko'k insonni ingliz tilida qanday atashadi? Ko'k ko'z misol uchun, ko'zi ko'k. Qanaqa bo'ladi ingliz tilida? Marhamat, yordam berishingiz mumkin. Qanaqa bo'ladi? Blue eye emas, black eye bo'ladi. Ularda qora deyiladi. Farqni qarang. Marhamat, siz uchun maxsus. Oxirgacha faqat. Yaxshi. Issig'ida keyingisi. Ingliz alifbosida nechta harf bor? Vaqt. Ingliz alifbosida nechta harf bor? 27 ta. 26 ta, marhamat. Mr. Dilmurod, ismingizni teskari spell qilib bering. Dorumlid. Mayli, qabul qilaman. Aslida ingliz tilida qilishingiz kerak edi. Maqolni davom ettiring. Ish bilganga bir tanga. Ish bilmaganga ming tanga. Rahmat. Surxon vohasi vakillari ikki kelishik qo'shimchalarini aksar hollarda farqlamaydilar. Qaysi kelishik qo'shimchalarini? Marhamat. Gada. U qaysi kelishik qo'shimchalari? Sizga yordam bo'ldi. Ga qaysi kelishik qo'shimchasi? Da qaysi kelishik qo'shimchasi? Ga. Ga va da. Menga. Xo'p, u qaysi kelishik? Kelishikning nomi? Qaratish kelishik chiqadi. Menda. Unga. Marhamat. Jo'nalish va o'rin payt bo'ladi. Jo'nalish bu ga, o'rin payt bu da. Da. Yaxshi, marhamat. Ana endi men sizga so'z beraman. Bugungi mavzuyimizdan foydalangan holda bu deb gap tuzib berasiz, xo'pmi? Pen. Bu ruchka. Z. This. M. E. E. This is. This is. M. This is a pen. This is a pen. Xo'p, yana bitta book. This is a book. Ishtirokingiz uchun rahmat. Marhamat, joyingizni egallab olishingiz mumkin. Mana ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizga ko'rsatuvimiz ma'qul bo'ldimi? U holda takliflaringizni kutib qolamiz. Bye. Goodbye.